Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bayramlar bilan kirib kelayotgan. Xullas, o'rtoqlar, biza avvalambor hammani kirib kelayotgan bayram bilan. Biza bugun Uchko'prikdamiz. Farg'ona viloyati Uchko'prikda. Xullas, mana xabaringlar bor. Bizada hozir mana hashar bo'lyapti yurtimiz bo'ylab. Ya'ni bu deganiki, biz tabiatimizni asrashimiz kerak. Mana hamma yoqda mana daraxtlar ekilyapti. Bugun biza daraxt ekamiz. Mana shu ukalarimiz. Ha, o'zimizni hissamizni qo'shamiz. Nima demoqchiman? Tabiatni asranglar. Bitta daraxt bo'lsa ham ekish kerakda. Hozir shu joyda Farg'onaliklar bayram bilan tabriklaydi. Navro'z. Jonli ijro bilan ekasi endi. Jonli ekish bo'lyapti. Ijrosi ham. Hech kim ko'rmagan kadr. Bo'ldimi? Bitta rasmga tushib olamiz. Archani.